O'zbek kinolarining bosh mavzusi bo'lgan qaynona va kelin obrazi eng ko'p yoritiladigan maishiy mavzular qatoriga kiradi. Ammo kinodagi voqealar har doim ham hayotga to'g'ri kelmasligini hisobga oladigan bo'lsak, Toshkent viloyati Toshkent tumanida yuz bergan fojia kinoda emas, hayotda yuz berganligi juda ham achinarli. Gap shundaki, navbatdagi biz odatda arzimas deb qaraydigan, ko'pda o'rtaga tushishdan, murosa yo'lini topishdan qochadigan tortishuvlarning yakuni kelinning o'limi bilan yakunlandi. Sud jarayonida qaynona pushaymonlik o'tida yonayotganini ta'kidladi. Men shunday qilib qo'limni qilganimni bilamiz, qo'limda pichoq turganini ham bilmay qolmadim. Qarasam masjiddan qonoq vaqtida. 67 yoshli pensioner aytib berayotgan mudhish voqea shu yilning 5-may sanasida sodir bo'lgan. O'sha kuni kenja o'g'lining uyiga mehmon bo'lib kelgan ayol oshxona pichog'i yordamida holdagi o'tlarni tozalayotgan bo'lgan. Ammo kelini bilan og'zaki tortishuv boshlanganidan keyin u bu sovuq qurolni o'simlik emas, kelinining ko'ksiga sanchgan. Ozoda garchilikdan kelib chiqdi de. Uyni qaralari, uyni tozalalaring qizingni bo'yi yetib qoldi. Ertaga eshigini taqillatib birov kelsa mana shu ahvolda uyalmaysanmi degan gapimdan keyin san uyalgin, san uyal, san uyal deb meni haqorat qilib tashadigan yomon gaplamalar. Bu ishlar qanaqa qilib berib kelgan hech aqlim bobor kimdi. Qon to'kilganidan keyingina o'ziga kelgan qaynona tez yordamga qo'ng'iroq qilish uchun qo'shnisining uyiga shoshgan. Birinchi yordamni ko'rsatishga o'zim harakat qildim. Bilmayman, o'g'lim yetib keldi bir mag'al qaradim. Unisi shu yerda, munisi shu yerda, qizli shu yerda, milisi shu yerda. Bo'ldi, tamam. Janjal payti ayollarning yonida bo'lgan xonadon farzandi, onasi va buvisi og'zaki tez-tez tortishib turishgani, ammo o'sha kuni birinchi marta ikkalasi ham bir-biriga qo'l ko'targanini aytdi. Yo'q, u meni qadrimga yetmadi, yo'q, men uni qadriga yetmadim, men bilolmay qoldim. Lekin yomon deyishga ham haqqim yo'q. Chunki u ham birovni bolasi. Ko'rsatilgan yordam va muolajalarga qaramay kelin voqeadan 4 kun o'tib shifoxonada vafot etgan. Uning 3 nafar farzandi bo'lib, eng kichigi 6 oylik chaqaloq edi. O'zi qurbon bo'lgan xonadonga esa 16 yil oldin kelin bo'lib tushgan. Ayblanuvchiga esa ayol kishi va yoshi 60 dan oshganligi, qolaversa jinoyatni qasddan qilmaganligi hisobga olinib, 4 yil ozodlikdan mahrum etish jazosi belgilandi. Agar qarshi taraf sud hukmidan norozi bo'lsa, yuqori turuvchi sudga 20 kun ichida ariza kiritishi mumkin.